yigirma yettinchi hikoya qiz farzand o'stirish va jannat qizini qadrlagan otaning hikoyasi hadis sharifdan keltiramiz har kimki uch qiz farzand o'stirib ularni turmushga berib ularga yaxshilik qilishini davom ettirsa ul kimsa jannatiydir bir vaqtlar davlatmand va juda dindor odam yashagan ekan bu odam ilmli ko'pni ko'rgan musulmon bo'lib farzand tarbiyasida dinga mos uyg'un ish olib borar ekan o'zi dinni juda sevgani kabi dinni yaxshi bilar edi shuning uchun farzandlariga yaxshi o'rnak bo'la olar edi xushfe'l xushxulq bu musulmonni atrofidagilar juda hurmat qilishar yaxshi ko'rardilar xotini bolalari ham uni juda sevar edilar bu odamning ikki o'g'li va bir qizi bor ekan qizini bir musulmon dindor yigitga turmushga beribdi kuyovi dindor va juda axloqli yigit bo'lgani uchun qaynota tarafidan juda sevimli kuyov bo'ldi qizning ukalari atrof muhitning yomon ta'sirida qolibmi yoki <laughs> juda yosh <laughs> bo'lganlaridanmi otalari pochchalarini bunchalik yaxshi ko'rishiga g'ayrlik qila boshlabdilar o'g'illaridan biri onasiga bir kun onajon otam ha deb kuyovim kuyovim degani degan hamma vaqt pochchamiz uyga kelganida turli shirin ovqatlar qilinadi otam kuyov unday kuyov bunday deb maqtaydi xolos kuyov shunday yaxshimi dedi islomni juda yaxshi biladigan payg'ambar alayhissalomning hayotini yaxshi o'qib o'rgangan o'g'illarining dinga xilof ishlaridan ko'ngli og'rigan bu oqil ota bir kun kechki ovqatni yeb bo'lganlaridan keyin bolalari turib ketmay xotiniga xonim ertaga shoxli oq qo'yni so'ydir go'shtidan besh olti xil ovqat pishir yaxshilab tayyorlan ertaga kechqurun eng qadrli mehmonlar kuyov bilan qizimiz kelishadi dedi o'g'illarning yuzlari avval oqarib so'ng qizarib ketdi ammo biron so'z demadilar ertasi kun qo'zi so'yilib turli tuman go'shtli ovqatlar pishirildi shirinliklar tayyorlandi kechki payt kuyov bilan qizlari keldi turli totli ovqatlar yeyishdi sharbatlar ayronlar ye ichishdi ovqatlar yeb bo'linib duo o'qilgandan so'ng dam olish xonasiga o'tdilar u yerda qahva choy ichildi hamma to'planib o'tirganda ota hammamiz shu yerdamizmi dedi ha hammamiz shu yerdamiz dedilar oila a'zolari ota qiziga o'girilib do'q qilib qizim qani sen chiqib bir o'ynab kelginchi dedi qiz bu muomaladan qo'rqqanidan eriga yaqinroq o'tirib unga suyandi bor o'ynab kel deb ota qaytargan edi qiz erining pinjiga kirdi va qayerga boraman o'ynagim kelmayapti dedida de, erining qo'lidan ushladi otalarning bunday muomalasidan qo'rqib ketgan oila a'zolari uning asabi buzilib qolibdi deb o'yladilar hamma shoshilib xonadan chiqib ketmoqchi bo'lib turgan edi ota katta o'g'lini to'xtatib o'g'lim shoshilma menga qara bu qiz menga kim bo'ladiyu senga kim bo'ladi men unga kimman sen unga kimsan dedi siz uning otasisiz men ukasi deb javob berdi o'g'il ey mening aqli to'lishmagan o'g'ilginam kuyovimni pochchangni nega yaxshi ko'rishingni bilasanmi dedi ota u bizning nomusimizni qo'riqlaydi qizimizni opangni farzandimizni bolajonimizni himoya etadi aslida men qizimni himoya etishim kerak lekin hozir u himoya qilyapti men uni yaxshi ko'rmay kimni yaxshi ko'ray qizimni juda yaxshi ko'rganim uchun kuyovimni juda yaxshi ko'raman kuyovimni sevish qizimni sevish demakdir qizimni yaxshi ko'rishim kuyovimni yaxshi ko'rishimdir agar qizimga kuyovim qaramasa men qarashim kerak bo'lardi sevikli o'g'illarim ko'zim nurlari nomusning nimaligini sizlarga o'rgatdim men qanday bo'lsam siz ham shunday bo'lasiz opangiz sizning nomusingizdir men o'lsam pochchangizga bir gap bo'lsa opangizga siz qaraysiz uning nomusini siz qo'roqlaysiz shunday ekan mening aytganimga quloq solib pochchangizga mehr va hurmat ko'rsatasiz haqiqiy musulmon shunday bo'lmog'i lozim musulmonlikda qarindoshlik rishtalarini uzish jahannamga chipta olish bilan barobar qarindoshga mehr ko'rsatganlar jannat yuzini ko'radilar ikki o'g'il hijolat chekib otalaridan uzr so'rab qo'llarini o'pdilar otajon biz onamizga hazillashgan edik pochchamizga biror narsa deganimiz yo'q siz hozir tushuntirganingizdek nozik va to'g'ri tushunmas edik pochchamizning qadr qimmatini opamizning qadrini bilmas edik bu o'gitingiz biz uchun juda de yaxshi dars bo'ldi uni hech qachon unutmaymiz bizni avf eting dedilar o'g'illar otalarining gaplarini to'g'ri tushundilar izoh va o'git ey dinni sevguvchi mo'min dinlarni astoyida sevguvchi otalar bolalarni xuddi shunday tarzda tarbiya qiladilar suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning amrlari o'gitlariga amal qiladilar bolalarga nasihat qilish o'rnak bo'lish ularni go'zal tarbiya bilan o'stirmoq payg'ambar alayhissalomning muborak tavsiyalaridir qizlarga yaxshi tarbiya berib turmushga chiqarish keyin ularga yaxshilik qilishni davom ettirish jannatga kirmoq haq yo'lida bo'lmoq demakdir musulmonlikda qiz avlod erkak avlodning farqi yo'q hatto qiz avlodga nisbatan bir qadar mehribonlik hassoslik shavqat bor sevgili payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ushbu hadisi sharifida ana shu nazokat mehrga ishorat bor payg'ambar alayhissalom aytadilar kimki uch qizni o'stirib tarbiyalab va turmushga chiqarib va yaxshilik qilishni to'xtatmasa ul jannatiydir boshqa bir hadisda har kimki ikki qizni tarbiya qilib o'stirsa qiyomat kuni men va u jannatda yonma yon bo'lamiz deb aytar ekanlar payg'ambar alayhissalomning muborak barmoqlarini bir biriga tekkizib shunday yonma yon deb ko'rsatganliklari rivoyat qilinadi dinimiz payg'ambar alayhissalomning bu amrlarini bilgan har bir dindor es hushi joyida otalar bolalarini ajratmasliklari hatto qiz farzandlariga tuzukroq e'tibor berib tarbiyalashlari ularning o'zlarining manfaatlaridadir sevikli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotini o'qigan va buyuk avliyollohlarning hayotlarini o'qigan musulmonlar qiz avlodni o'stirib tarbiya berish juda savob ish ekanligini yaxshi bilib tushunadilar payg'ambar alayhissalom hazrati fotima volidamizni qanday o'stirib tarbiya qilgandilar musulmonman degan har bir avlod sohibi shunday bo'lishi o'zining manfaatida ekanligini tushunsa qiz farzandlarining qadr qimmati namoyon bo'ladi qizini turmushga chiqarib undan aloqasini uzgan ota yaxshi va haqiqiy musulmon emas haqiqiy musulmon qiz farzandini ham astoydil tarbiyalaydi ham turmushga beradi ham keyinchalik unga mehribonligini ko'rsatib turadi bularning hammasi din mezonidadir bu qiz bu kiyov deb beparvolik qilib ulardan uzoqlashgan qizi kiyovdan xabar olmaydigan ota to'g'risi jannat yuzini ko'rmaydi jahannamga o'tin bo'ladi zotan bunday ishlari bilan u o'tindan farq qilmaydi farzandi avlodi qadr qimmatini bilmagan avlodiga muhabbati bo'lmagan avlodini yomon yo'ldan qaytarmagan to'g'ri yo'lga boshlamagan ota haqiqiy chin musulmon emas o'zing saqla undaylardan allohim bu qanday jahillik, bu qanday ahmoqlik ey inson modomiki kuyovingni sevmasang u aqlli xushli odam bo'lmasa axloqi yaxshi bo'lmasa nega jigarporang ko'zing nuri qizingni unga berding jahannamda yonib sen buning jazosini olmaysanmi modomiki bo'lar ish bo'libdi sen hech bo'lmasa insoniyliging bilan xushfe'l va namunali odobing bilan ul adashgan odamni to'g'ri yo'lga kirgiz toki sening farzanding ham rohat ko'rsin qanday qilib yosh ayolni ikki o't o'rtasiga tashlaysan men qarshi edim o'zi ketdi o'zi shunday qildi deb aytishing mumkin unda sening aybing avvalgidan ham ko'proqdir sen o'z vazifangni ado etmagansan qizingga yaxshi bir islom tarbiyasini bermagansan o'zing o'rnak bo'larli bir musulmon ota yoki ona bo'lmagansan tabiiyki qizing ham o'rnak bo'larli bir islom qizi bo'la olmagan shunday bir balo boshingizga kelgan buning uchun farzandingning sohibi bo'l o'rnak bo'la oladigan bir islom ota onasi bo'l bizga tushgan vazifa bilganimizni aytish va yozish to'g'ri yo'lga solish qadrini bilish sendan hidoyat alloh taolodandir ota bobolarimiz marhamat mehr iymondandir marhamat etganga marhamat etguvchi ham ko'p bo'ladi Shavqatsiz odam shavqat kutmaydi mehrsiz mehr ko'rmaydi mehrsiz kishilarning mehriboni bo'lmaydi senga tosh otganga ovqat ot non ber deganlar bu mezonlarning odoblarining iymon bilan kuchli bog'liqligi bor bu odob mezonlardan uzoq bo'lganlarning jahannamda o'z joylari bordir Alloh o'zi saqlasin